Здравствуйте, kadrli rus tilini o'rganayotgan azizlar. Esingizda bo'lsa, Madadkor US kanalda bundan bir oy muqaddam biz Telegram orqali yakkama-yakka dars olayotganlarga berilayotgan darslardan 66-chi darsni e'tiboringizga havola qilgan edik. Ana shu darsni YouTube kanalda efirga uzatganimizdan keyin ekranınızda ko'rib turgan mana bu telefon raqamiga juda ko'plab qo'ng'iroqlar bo'ldi va Telegram orqali berilayotgan darslardan yana ayrimlarini namoyish etishimizni iltimos qilishdi. Ana shu iltimoslarga binoan bugun men Telegram orqali menda yakkama-yakka dars olib, rus tilini o'rganayotganlar uchun tayyorlangan 72-chi darsdan lavhani havola etaman. Savol tug'iladi, nimaga 72-chi dars? Gap shundaki, keyingi kunlarda dars olayotganlar juda ko'plab va ularni ko'pchiligi hali 72-chi darsga yetib kelishgani yo'q. Oldindan dars qo'yishimga maqsad aytaylik, YouTube kanalida ushbu darsni ko'rishadi. Qachondir 72-chi darsni olishganda, birinchidan bu yerda dars to'laligicha berish imkoni yo'q. Ularni telegrammasiga, telefoniga to'laligicha boradi va tushunish ancha oson bo'ladi. Ana shularni hisobga olib, men hali ko'pchilik olib ulgurmagan dars bo'lmuş 72-chi darsdan lavha namoyish etaman. Agar siz bugungi darsni oxirigacha diqqat bilan tomosha qilib tinglasangiz, rus tilidagi ochin o'zbekchasiga juda deb nomlangan so'zni ishlatmasdan turib, shu ma'noni berib gapirishni va tushunishni o'rganib olasiz. Aytaylik, ochin umni malchik, juda aqlli bola. Shuni o'rniga ochin so'zini ishlatmasdan umnishi malchik deb ketish holatlari deyarli ko'cha-kuyda ko'p uchraydi. Ana shu holatni o'rganish uchun darsni oxirigacha tomosha qiling. Bugun men sizlarga ana shu darsda o'rgatishga harakat qilgan holat. Bitta so'z o'rnini ikkinchi holat bilan yopib, boshqacha gapirish mumkin degan narsani o'rgatib va atrof muhitda aynan ana shu holatni eshitganda quloqimiz biz to'g'ri tushunish uchun harakat qiladigan ushbu holatdir. Buning uchun sizga yanada tushunarli bo'lish uchun men hozir e'tiboringizga bir nechta sifatlarni havola etaman. Nima sababdan sifat? Ya'ni o'z nomi bilan aytilyapti, predmetni sifatini bildiradi. Qanaqaligini bildiradi. Aytaylik, yaxshi, yomon, oq, sariq, talantli, qobiliyatli, ana shunday. Keling, yaxshisi bir chekkadan boshlaymiz. Ekraningizda bilinli degan so'z paydo bo'ldi. Aniqrog'i sifat. Nima sababdan sifat? Chunki uzun. Qanaqa uzun? Ayni kakoy, ya'ni qanday degan savolga javob bo'ladigan so'z. Ma'lumki, sifatlar rodlarga qarab tuslanadi. Ya'ni длинный, длинная, длинное. Ko'plikda bo'lsa sifatlarga rod yo'q, umuman rod yo'q rus tilida. Ko'plikda длинные. Keling, tushunarli bo'lish uchun biz misollar bilan sizga shuni ko'rsatamiz. Длинный диктант. Uzun diktant. Длинная дорога. Uzun yo'l. Длинное упражнение. Uzun mashq. Ikkinchi yana bir so'zimiz. Красивый дом. Bilasiz, красивый so'zi chiroylik degani. Красивый дом. Chiroyli uy. Красивая картина. Chiroyli картина, ya'ни rasm. Красивое море. Chiroyli dengiz. Yoki bo'lmasam yana bitta so'z olamiz. Silniy so'zi. Bu kuchli degani, bilasiz. Silniy sportsmen, kuchli sportchi. Silnaya sportsmenka, kuchli sportsmen ayol. Demak, silniy so'zi ham o'sha sportsmen, sportsmenka degan so'zlarga qarab turib moslanib, rodlarda qo'shimchalarni o'zgartirdi.
Talantli degan so'z bor ruslarda. Bu qobiliyatli degani. Talantli student, qobiliyatli talaba yoki talantli aktrisa, qobiliyatli aktrisa. Veliki degan so'z bor ruslarda. Bu ulug', büyük degani. Va rodlarga albatta bu so'z ham barcha sifatlar qatori tuslanadi. Veliki demak mazkur rodlar uchun, velikaya jenski rodlar uchun, velikoye srednyi rodlar uchun. Yoki veliki bu ko'plikda. Pisatsel degani yozuvchi degani. Demak, veliki pisatsel ulug' yozuvchi yoki büyük yozuvchi. Velikaya strana. Azlar biz hozir sifatlar bilan ayrim so'zlarni ta'riflab chiqdik. Endi hamma tilda bo'lgani kabi rus tilida ham shuni yanada kuchaytirib aytish imkoni bor. Buning uchun bizga ochin degan so'z yordamga keladi. Ya'ni ochin degani juda degani. Hozir darsimiz boshida berilgan holatlar bilan, so'zlar bilan ochin so'zini birgalikda aytamiz va tarjima qilamiz. Qani nima chiqadi? Dastlab biz sizlarga длинный so'zini aytdik. Длинный диктант. Uzun diktant. Juda uzun diktant. Bildingiz? Очень длинный диктант. Yoki длинная дорога. Uzun yo'l. Juda uzun yo'l. Очень длинная дорога. Yoki длинное упражнение. Uzun mashq. Juda uzun mashq. Очень длинное упражнение. Va qolgan bugungi ko'rsatgan misollarimiz ham xuddi shunday jaranglaydi. Mana eshiting. Красивый дом. Очень красивый дом. Красивая картина. Очень красивая картина. Красивое море. Очень красивое море. Талантливый студент. Очень талантливый студент. Талантливая актриса. Очень талантливая актриса. Yoki великий писатель. Очень великий писатель. Великая страна. Очень великая страна. Ko'rib turibsiz, biz o'sha so'zlarni oldiga очень so'zini qo'yib, juda deb uni bo'rttirib, kuchaytirib ko'rsatdik. Lekin bugun biz sizga tushuntirmoqchi bo'lgan narsa, aynan ana shu очень so'zini o'rniga shunday bir holat bilan gapirishki, очень, ya'ni juda deb aytib o'tirish shart bo'lmay qoladi. Buning uchun bizga yeish hamda aish suffikslari yordamga keladi. Biz talaffuz qilayotgan o'sha sifatlar tarkibiga yeish yoki aish suffiksini qo'shsak, juda deyotgan bo'lamiz. Keling, yana misollarga qaytamiz. Длинный диктант. Uzun диктант. Juda uzun диктант deyish uchun очень длинный диктант dedik. Ana endi длинный so'ziga biz yeish suffiksini qo'shamiz. Длиннейший. E'tibor bering, mujzgur rod qo'shimchasi i oldidan yeish suffiksini qo'shdik. Длиннейший. Aynan ana shu so'z juda degan so'z очень o'rnini bosadi va длиннейший degani juda uzun degani. Demak, длиннейший диктант juda uzun диктант. Длиннейшая дорога juda uzun yo'l. Длиннейшее упражнение juda uzun mashq. Yoki bo'lmasam, сильнейший спортсмен nima dedim? Juda kuchli sportsmen. Biz darsimiz boshida очень сильный спортсмен degandik. Buni qarangki, endi сильнейший, ya'ni yeish suffiksini qo'shib, очень degan so'zni talaffuzdan chiqarib yubordik. Va mazmun bitta, juda kuchli degani. Yoki сильнейшая спортсменка, juda kuchli sportchi ayol. Talantli student haqida gap bo'ldi. Talantli student, qobiliyatli talaba. Очень талантливый студент, juda qobiliyatli talaba.
Ne madde buydaysınız? O için talentli student işini oranı ya demek koçaküyde bir ortası talentli işi student ise bilin ki o için talentli student yaptı. Ya ki bulmasam talentli işe ya aktrisa o da kabiliyatlı yani cüda kabiliyatlı aktrisa değil yaptı. Şimdi veliki sözünü alalımız. Uluğ diyelim. Veliçayşi pisatel. Uluğ yazıcı. Veliçayşi strana. Cüda uluğ mamleke. Etibar verin veliçayşi sözü de biz ayş sufiksine koyduk. Demek genelde koyduk et üç geldik. Eğer ayş sufiksinden oldun Ç, J, Ş, ya ki Ş harfleri tursa, doğru yaz yaptırken bulas. Bu diyene, aynı manaş turtala harften kiyin, elbette ayş eytiladı ve yazıladı. Hiç kaçan vili çay yeşi bu mıydı? Demek, silne işi sözü bile soruşturamaz. Etibar verin, yeş sufiksini aldı da, ne harf durdu? Şunun için ayş emas, yeş dedik. O için sözünü aytış şart emas. Yeş, ayş sufiksleri bilen, demek siz cüda degen mananı beri alasakken. Oylayman ki, anında siz koça küyde, siz yakışlar rüsturunu organıp, yapırışke, tayyar bulginizce, koça küyde bir ortası, umniye işiydi ise, nima deyotganligini bilib turasiz. O için umni deyapti. Yoki bo'lmasam aytaylik sizga dobreyshaya mama desa. O için dobreya mama deyapti. Buni hech qanday o'ylamanki qiyin joyi yo'q. Faqat bir narsani unutmang. Agar siz yeysh yoki aysh sufiksi bilan shu so'zni talaffuz qildingizmi? Endi shu gapingizda hech qachon Oçin degan sözünü işletmesiniz gerek. Etmakçı ben ki, Oçin dobreyshi değil miydi? Oçin dobri değil miydi? Eğer Oçin de taşlar gitsiniz, dobreyshi bir kolas. Mazmun olsa bitti. Bu birinci kısım. Şimdi Rus türlü de salıştırışlar, ya ki bulmasam borttırıp kursatışlar ham var. Ve bunlar da ham özgürüşe kanun kaydası var. Aytaylik, samoy degan söz var. Bu o'zbek tilida eng degani, eng kuchlik, eng chiroyligi, eng kattasi, eng kichigi, samoy bolshoy, samoy velikiy, samoy talantlivy. E'tibor bering, mana eng deb ko'pchilikning ichidan bittasini boshqalarga nisbatan solishtirib olyapman. Demak, bu yerda endi solishtirish ketyapti. Darsimiz boshida aytgan Добрейший, талантливейший, умнейший, красивейший деген сөзлері салыштырмаген. Оны просто жүдайам деп гапірген халас, бітті нәрсен. Демек, салыштырыш башка нәрсен. Айтайлык, длиннейший диктант. Үзін жүді үзін диктант. Лекен, самый длинный диктант. Бұны ма дегені? Diktantlarının içinde en uzunu deyipti. Bu yerde uzgarışı kanun kaydası var idi. Ya ki bulmasam Ruslar neyi boli en degen manada kattas cihattan neyi meni en degen manada kiçkinası cihattan soruşturuşlarını hametada. Silni sözü bile alalımız. Neyi boli silni en küçülüge neyi meni silni demek o şey küçülüsünün en pası. Bu holatlar haqida keyinroq. Hozircha siz o'chin, ya'ni juda degan so'zni o'rniga, demak, qaysi sufiksni qo'yib gapirib yoki gapirmasangiz ham boshqalardan eshitsiz, qaysi ma'noni tushunasiz bilib oldingiz deb o'ylayman. Unutmang, juda ko'p sifatlarda ana shu aysh hamda yeysh sufiksi qo'shilib o'chin degan so'zni o'rnini oladi va rotga qarab ular tuslanadi. Umneyşi malçik, umneyşaya dzevıçka. Endi etibaringizga ayş hamda yeş sufiksları bilen hasıl kılıngan sözlerden namunalar okup beraman. Dastlab ayş sufiksları boyunca. Blijayşi, cüdayakan
очень близкий, величайший джудаулюх, очень великий, высочайший джудабаланд, очень высокий, глубочайший джудачкур, очень глубокий, жарчащий джудасык, очень жаркий, кратчайший джудакска, очень краткий, крепчайший джудамустахкем, очень крепкий, легчайший джуда енгел, очень легкий, мельчайший джуда майда, очень мелкий, нижайший джуда пас, очень низкий, редчайший джуда камьё, очень редкий, тишайший джуда тынч, очень тихий, тончайший джуда юбка, очень тонкий, широчайший джуда кень, очень широкий, ярчащий джуда юарух, очень яркий, беднейший джуда кембагаль, очень бедный, богатейший джуда бой, очень богатый, важнейший джуда мухон, очень важный, главнейший джуда мухон, очень главный, яни асоси деген манада, глупейший джуда ахмакона, очень глупый, грубейший джуда хупол, очень грубый, любимейший джуда севымля, очень любимый, мудрейший джуда доно, очень мудрый, яснейший джуда анак, очень ясный, чистейший джуда тоза, очень чистый, труднейший джуда кьен, очень трудный. E'tiboringizga o'qib bergan o'chin so'zi bilan bo'lgan iboralar bilan bir dona yeysh, aysh suffiksi bilan ishlatilgan so'zlarning ma'nosi bir xil. Azizlar, Telegram orqali yakka-yakka olayotgan darslarning 72-chi darsida shu va boshqa mavzular ko'tarilgan. Albatta, bu yerda ana shu holatni tushuntirib bo'lgandan keyin topshiriq ham beriladi, to'g'ri javoblari bilan. Va topshiriq bajarish davomida ular ham shu narsani ko'radi, o'qiydi, ovozini chiqarib o'qiydi, nutqni rivojlantiradi va asta-sekinlik bilan inson tiliga kiradi. Ya'ni o'zgani tilida gapirishni boshlaydi. Aytmoqchimanki, yana bir karra aytaman, juda ko'pchilik aytadi. Kitob o'qisam gapirib ketamanmi? Kino ko'rsam gap qanday? Siz hali qo'shimchani bilmaysiz. O'sha millatda, o'sha tilda qonun qoidasini bilmaysiz. Qanday qilib siz o'qiysiz? Qanday qilib o'sha so'zni talaffuzini bilmasdan kitob o'qish mumkin? Aytmoqchimanki, demak, o'zgani tilini o'rganishda albatta maslahatim tushunchani olish kerak. Ko'chada gapirish uchun bo'lsa, o'zini oddiy qonun qoidalari bor. Ana shu qoidalarni bilgan odam bu degani bugun qonun qoidani bilib ertaga uyg'onib gapirib ketdi degani emas. U go'yoki yangi tug'ilgan boladek. Vaqt o'tgan sari mana farzandlarimiz 1 yosh, 1.5 yosh, 2 yosh, 2.5 yosh, 3 yosh va etapma-etap o'zini tilida sekin-sekin tilga kirib ketadi. Nimaga? Atrofida haligi tushunchalar uni ongida paydo bo'ladi. Rus tilini o'rganish uchun o'qigan insonda xuddi shu jarayon qaytariladi. U qoidani bilib qolib, ertasigini tilga kirmaydi. U kun o'tgan sari sekin astalik bilan muhitga moslasha boradi. Aniqroq rus tili ongiga, rus tili olamiga moslasha boradi. Sekin astalik bilan so'z bo'yligi o'zidan o'zi esidan chiqmaydigan bo'lib qoladi. Nimaga? Chunki u tushunchaga ega inson. Ana shunday qilib, etapma-etap yosh bola tilga kirgandek, o'rganayotgan, o'qiyotgan odam ham tilga kirib ketganini bilmay qoladi. Birovni tilida gapirish ana shunaqa bo'ladi. 72-chi darsni lavhasini berdik va iltimosingizni o'ylaymanki bajardik. Nima ham deyman, harakat qiling. Faqat bugun kerak bo'lib turganligi uchun harakat qilmang. Umuman til bilmoq, el bilmoq degan naql borligini unutmasdan harakat qiling. Bismillah. Hurmatli tinglovchi,
Ekraningizda ko'rib turgan ushbu raqamga Telegram oching va murojaat qiling. Shunda siz shaxsan Telegram orqali mendan individual dars olishingiz va rus tilini o'rganishingiz mumkin bo'ladi.